Assalomu alaykum hurmatli futbol sevar do'stlar, assalomu alaykum biz obunachilarimiz va biz uchun bo'lgan aziz mehmonlarimiz. Ana assalomu alaykum o'zbek futbol xizmatlari. Bugun dasturimizda O'zbekiston klubiga chorak final o'yinlari yakunlandi va kuchli jamoalar shu bosqichga yetib keldi. Bugun dasturimiz mana shu haqida gaplashamiz. Demak, siz yaxshilab joylashib oling, biz esa boshladik. O'zbek futboli Superliga, Pro Liga va klublarimizning xalqaro turnirlarga ma'lumot beruvchi kanal Goal Plus Pass. Hurmatli futbol ishqibozlari, yarim finalga yetib kelgan 4 jamoani eslab o'tamiz. Amaldagi kubok sohibi egasi va bizning chempionimiz Paxtakor futbol klubi. 2-chi jamoa bu Bunyodkor. 3-chi jamoa bu Mirjalol Qosimov shogirdlar AGMK va tinchimas kurashda yengilmas bizning Nasaf futbol klubi. Endi esa mana shu jamoalarni chorak finaldagi o'yinlar haqida boshlaymiz. Birinchi bo'lib Paxtakor futbol klubi. Paxtakor futbol klubi chorak finalda Jar stadionida 20 oktyabr kuni Timur Kapadze shogirdlari Olimpik futbol klubiga qarshi maydonga tushdi. Olimpik futbol klubi Timur Kapadze shogirdlari aslida Osiyo klubi 22 saral bosqichiga tayyorgarlik ko'ruvchi mana shu o'yin ertaroq o'tkazilgan 20 oktyabr kuni va shu o'yin tayyorgarlikni bir o'tab beruvchi o'yin ham vazifasini bajardi. Ushbu o'yinda munosabatga chiqqan o'yinda aslida teng kurash o'tgan o'yinda mahorati baribir ustun keldi. 63 daqiqada Cherandan qabul qilib olgan Abror Ismoilov ajoyib tarzda gol kirdi. Keyin mana shu golni tomosha qiladi. Ushbu gol yagonaligicha qoldi. Farrux Sayfiyevga yetkazib berdi. Cheranga to'p qoldi. Qanotga oshirsa kerak. Markazga Ismoilovga zarba! Gol! Hisob ochildi. Abror Ismoilov juda chiroyli gol urdi. O'zbekiston Kubogi chorak finali birinchi o'yini Olimpik Paxtakor o'yini 0-1 hisobida Paxtakor g'alabasi bilan tugadi va Paxtakor keyingi bosqichga birinchilardan bo'lib yo'llanmani qo'lga kiritdi va 4 jamoalarni bir deb hisoblandi. Endi navbat Bunyodkorga. Bunyodkor futbol klubiga O'zbekiston Kubogi chorak finali raqibi Surxonning Surxon futbol klubi bo'ldi. Surxon futbol klubi so'nggi turlarda ochko jamg'arish bo'yicha yetakchilardan biri hisoblandi. Bunyodkor joriy mavsumda eng chiroyli o'yinlar namoyish qilayotgan 5 klublardan biridir. Shuhrat Maqsudovning jamoasi afsuski hozirda medallar uchun kurashdan chiqib ketdi. Faqatgina diqqat e'tibor kubokda qolgani uchun mana shu o'yin asosi o'yinda hisoblandi va shu o'yinda 15-chi daqiqada Suhrob Izzatovning ajoyib goli bilan hisob ochildi. Keyin mana shu golni tomosha qilaylik, keyin suhbatimizni davom etamiz. Yaxshi imkoniyat, to'p jarima maydonchasi ichida, zarba! Gol! Suhrob Izzatov uchrashuvda hisobni ochyapti. Aynan, keling ko'ramiz. Suhrob Izzatovni nishonga oldi. To'p maydonda qolganligi borasida menimcha hozir e'tiroz bildirildi Surxon jamoasi a'zolari tomonidan. Yo'q, to'p chiziqni to'laligicha kesib o'tmagan. Suhrob Izzatovning tezkorligi, ishonch bilan harakat qilgani, qarang bu qanchalik tavakkal qildi hozir Suhrob. Bunyodkor futbol klubi medallardan kurashdan chiqib ketgan holatda bor e'tiborini kubokka qaratdi va 64 daqiqada tinchimas Ibrohim Tambiyeva hisobni ajoyib tarzda 2-0 ko'rinishga oldi. Ushbu golni ham tomosha qilamiz. G'iyosov shoshildi. Boshqa tomonga ham zarba berish mumkin edi. Yana xato. Izzatov to'pni sheriga yetkazib berdi. Ibrohim Gvadamosi sheriga bo'sh turibdi. O'zi darvozaga to'p kiritmoqda. 2-0. Gvadamosida gol urish xohishi ancha yuqori ekanligi sezilib turgan edi. Chunki hozir qarang, Riyosov bo'sh turganligiga qaramasdan to'pni o'zi darvoza tomon tepmoqda. Va hisobni 2-0 ga yetkazyapti. Surxon futbol klubi Bahrom Haydarov shogirdlari mana shu bosqichga kelganligi bejiz emasligini isbotlab qo'ydi. Xarob jabhada teng kurashda o'tgan o'yinda 77 daqiqada Shuhrat Maqsudov g'azabini keltirdi, chunki Islom Toshpolat 77 daqiqada ajoyib gol urdi. To'p jarima maydonchasi ichida hamda aniqroq
Zarba, gol. Bo'larkan ku. Chiroyli gol. Islomjon Toshpo'latov. Avazbek Olmasaliyev o'rniga maydonga tushadi. Mana ko'rishingiz mumkin. To'g'riladi. O'ng oyoqda berilgan zarba. Ravshan Yagudin. Topga har qancha tashlanmasin. Himoyachi topni qaytargan vaziyatda. Top Islomjon Toshpo'latovga yetib kelgan. Demak, Bunyodkor Surxon o'yinida 2-1 hisobda Bunyodkor g'alaba qozondi va yarim finalda ikkinchi ishtirokchisiga aylandi. Endi navbat Mirjalol Qosimov shogirdlari Agentka futbol klubiga. O'zbekiston Kubogi chorak final to'qnashuvi kelgan Agentka Qizilqum jamoasi o'rtasida bahs gollar shousiga aylandi va muxlislar chiroyli oqshomini taqdim etdi. Garchi shu kuni Olmaliqda ob-havo noqulay kelib kuchli yog'ingarchilik kuzatilgan bo'lsa-da jamoalar shiddatli futbol namoyish qilishdi. Agentka safida Husniddin G'ofurov, Sanjar Shoahmedov, Mirjamol Qosimov va Sardor Rahmonovlar samarali harakat qilishdi. Agentka jamoasining gollariga ham aynan mazkur futbolchilar katta hamjihat ishini bajarishdi. O'yinda dastavval Komilov, Qosimov, G'ofurov, Shoahmedov kombinatsiyasi Husniddin bir urinishda ajoyib zarba bilan muvaffaqiyat yakunlab, joriy mavsumning ilk golini kiritdi. Raqib futbolchisi Islom To'xtaxo'jayev esa burchak zarbasidan keyin muvozanatni tiklagan bo'lsa-da, oradan ko'p o'tmasdan G'ofurov chamasi 25 metrlardan bergan jarima zarbasini qoyilmaqom tarzda ijro etib, ajoyib gol urdi. Qizilqum yana bir bor iroda ko'rsatib, bahsni muvozanatni tiklashga kirishdi. Endi esa eng asosiysi 90+3 daqiqa qo'shib berilgan daqiqada so'nggi soniyalarda belgilangan burchak zarbasini amalga oshirgan Qosimovning uzatmasini G'ofurov boshi bilan ajoyib golga aylantirdi. Mana shu g'alabali golni tomosha qilamiz. AGMK vakillari to'liq oldingi chiziqda Qosimovning pasi bosh bilan yo'llangan zarba gol! Sardor Rahmonov so'nggi daqiqada hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqalarning 3-chisida to'p kiritayapti va hozir AGMK yarim finalga chiqqan bo'lishi mumkin. Mirjalol Qosimov shogirdlari AGMK futbol klubi so'nggi daqiqada kiritgan gol evaziga keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritdi va yarim finaldagi 4 jamoani 3-chi deb hisoblandi. Demak, endi navbat Nasaf futbol klubiga. Nasaf futbol klubi chorak finaldagi raqibi Zaxning Sog'diyona jamoasi. Ushbu 29 oktyabr kuni bo'lib o'tdi va e'tibor beringki, mana shu ikki jamoa Superligada ham raqobat qilayotgan jamoadir. Ya'ni ikkinchi o'rinni egallash uchun kurash olib borayotgan jamoalar. Kubokda ham murosasiz o'tgan o'yinda birgina gol hal qildi. Bu ham 11 metrli penaltida Shohmalik Komilov kiritgan goli Nasafga g'alaba qozondi va keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Ushbu qisqa qaratganda barcha YouTube kanalida mana shu o'yindan so'ng janjalli holatda mushtlashuv holatlarini ko'rib eshitdingiz. Hurmatli futbol ishqibozlari, biz uchun natija hisoblaymiz. Jizzaxning Sog'diyona jamoasini o'z maydonida Nasaf futbol klubi kichik hisobda 1-0 hisobda yengdingiz va keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritgan jamoalardan biri deb hisoblaymiz. Endi esa keling do'stlar, keyingi bosqich yarim final o'yinlari haqida gaplashamiz. Ushbu o'yin 24 noyabr kuni Paxtakor, Bunyodkor va AGMK Nasaf qarama-qarshiligida bo'lib o'tadi. Hurmatli futbol ishqibozlari, mana shu o'yinda kim g'olib chiqib finalga chiqish taxminingiz bo'lsa, marhamat qilib kommentariy yozib qolishingiz mumkin va dasturimiz sizga doimiy sizlarga sihat salomatlik yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Ko'rishguncha do'stlar, sog' salomat bo'ladik.